Qishloqqa qanaqasiga sen men bilan sporlashyapsan? Qara, mening labirintim juda ham katta. Qara, senikini qara. Senikini qara. Вообще kichkina, вообще qanaqasiga yutasan meni, o'yla. Kompot, gap kichkinaligida emas, gap zo'rligida. Seniki qanaqasiga zo'r bo'lishi mumkin? Qara, seniki вообще oddiy. Qara, bu labirint ham deb bo'lmaydi, g'alati, qara. Menikini qara endi. Menikini qara. Bu mana bu labirint desa bo'ladi. Iya, meniki ham zo'rla, просто kichkinada, bo'lmasa ham zo'rla. Meniki ham yaxshi labirint deysanmi? O'zi bu labirintmi degan savol bor-da. Hasad qilyapsan, a? Men hasad qilyapman, sen hasad qilyapsan. Kompot, bo'lmasa bunday qilamiz. Men senikini o'taman, sen menikini o'tasan. Kimniki zo'r ekan ko'ramiz, obunachilar hal qiladi. Obunachilar, a, aytgancha, obunachilar bilan salomlashmabman. Hozir to'xtab tur, qishloqqa 5 minut salomlashib olay. Barchaga salom, men Kompot. Bizning yangigina videomizga xush kelibsizlar. Uzr so'rayman, birinchi videoda hali salomlashmaganim uchun. Ha, men hozir mo qishloqqa bilan sal sporlashib qolgan edik. Kimniki zo'r deb. Ha, meniki zo'rmi, yo'q qishloqnikimi? Qaranglar, meniki zo'r, to'g'rimi? Albatta kommentlarga yozib ketamiz. Ha, albatta tekshirib o'tganimizdan keyin albatta meniki zo'r. Qaranglar, juda ham katta va ichkari ham juda ham zo'r. Qaranglar, buniki esa juda ham oddiy. Oddiy daraxt va yer, shunaqalardan qurilgan. Даже ko'rib ham bo'ladi. Qaranglar, sakrasam ko'rinadi. Вообще oddiy. Kompot, bo'lmasa boshladik. Agar meni labirintimdan o'tsang, 3 стак изумруд beraman. Bo'ldi-da, gap yo'q. Men senikidan o'tsam 3 стак изумруд berasan, menikidan o'tsang senga 3 стак изумруд beraman. Bo'ldi, договор lashdik. Endi kira qol, давай, ter. Bo'ldi-da, men seni labirintingga kiryapman. Bo'ldi, 3 стак eng oson topgan pulim bo'ladi endi. Bo'ldi, qaranglar, ketdik. Eng вообще qiyin. Oh, oh, tushunmadim. Tushunmadim, bolalar. Nima? Nima? Hozir qayerga tushib qoldim? Qishloqqa men bunaqasiga договор lashmagan edim. Tushunmadim. Bo'lar. Voy, yaramas. Ha, u menga atay aldabdi. Aytdim. Bir gap bor deb yerda. Ha, mana bularni kiyib olamiz. Xo'sh, ketdik bo'lmasa. Bu yerdan o'tishimiz kerak. Nima qilib bo'lmasa ham, bo'lsa ham men 3 стак изумруд ni olishim kerak. Ha, bola, men ha, laqqa tushdim. O'ylabman, bola shunchalik oddiy bo'ladi deb. Ha, mayli, mana buni buzarcha yo'q. Menimcha, buzish kerak emas. Yo'lda davom etamiz. Ketdik bo'lmasa. Tushunmadim. Sandiqmi? Sandiqda кирка. A, tushundim. Tushundim. Demak, mana buni buzish kerak. Хорошо. Хорошо, buzamiz. U bola o'zi buni oxiri bormi? Halidan beri qazyapman, qazyapman. Oxiri ko'rinmayapti hech. Menimcha, a, bo'ldi, bo'ldi. Oxiri mana ekan. Xo'sh, mana bularni hammasini olamiz. Bo'ldi. Olib o'tdik. Endi esa qayerga yursak ekan? Xo'sh, mana bu yerga yuramiz va Ye, qishloqqa salom. Labirintim yoqdimi? Ha, labirinting juda ham zo'r ekan. Ideya вообще zo'r. Ko'rdingmi, Kompot? Meni labirintim zo'r, meniki katta deyotganding. Shoshilma, shoshilma. Menikiga kirib ko'r birinchi o'l. Obunachilarim biladi qanaqaligini. Xo'p, bo'pti, mana bu изумруд lar, bloklar nimaga kerak? Chunki bularni menga berasan, men senga рычаг beraman. U tushunarli, hozir olamiz. Let's go, bo'lmasam ketdim men. Xo'sh, mana bunaqasi va mana bunaqasi. Xo'sh, labirintdan o'tishni davom etamiz. U eshik qanaqadir ketsam ekan, yo'q. Menimcha, mana bu yerga qo'yish kerak, mayli. Ketdik bo'lmasam, let's go yana. Xo'sh, qanaqasi o'tsak bo'ladi? Xo'sh, mana bu yerdan yuraman. U уже qaranglar, уже mana bu burchakka yetib kelibmiz. U tushunmadim. Шипы mi? Шипы, ha, mayli. Sakrab o'tishimizga to'g'ri keladi. O, voy, bola, sakrolmay qoldim. Nima? Ko'rinmas blok bormi? Hop, mayli. Qanaqadir, mayli. Biz yomon yoqtirmayapman. A, zombi! Zombi, zombi, oppa. Op, bo'ldi. Zombini o'ldirib oldik. O, yana zombi! Uf, yana zombimi? U qishloqqa qarab turgin, men senga bu safar ha, mayli, mayli, mayli. Biznikidan albatta o'ta olmaydi deb umid qilaman. Ha, chunki meniki bunikidan albatta zo'r bo'ladi. Ha, lekin ancha qiyin bo'ldi uniki ham. Bo'pti, mana bunaqasi yuramiz. Mana bunaqasi va nima? Tushunmadim. Uy, bola, bu final! Ha, Kompot, sen g'olib bo'lding. Ha, men hayron qoldim meni labirintimdan o'tganingga. Yo'q, seniki oson bo'ldi, lekin juda ham qiziqarli bo'ldi. Ha, bu oxiri вообще zo'r bo'ldi lekinchi. Ha, aytgancha 3 стак изумруд im qani? Mana, o'sha, o'sha. Ha, berding va nihoyat. Men seni aldab chopib ketadimi deb o'ylabman. Ha, mayli. Xo'sh, mana bu sandiqdagilar ham mengami yo olmaymi? Ha, bular ham senga. O, rahmat, hozir ko'raylikchi. U mengami rostdan? U maza. Bular menimcha изумруд. Uhu, qancha bu? Juda ham ko'p ekan, 45 ta. Ha, изумруд bu нормальный. Ha, sal boshqacha изумруд va bu nima bu? Шип mi? Ha, шип. Voy, o'lib qoldim. Ha, oh, man va nihoyat yetib keldim. Xo'sh, olamiz. Oh, Voy, voy. Voy, yaramas qishloqqa men ikkinchi marta o'tib kelishimga to'g'ri keldi bu labirintingdan, bilasanmi? Boshqa joydan o'tib keldim, bilasanmi? Ha, mayli, hozir mana bularni ham ko'ramiz. U qanaqa zo'r топор va qani olma. U muncha shirin. Bo'ldimi, Kompot? Tezroq mana bu labirintdan chiqaring, bo'lmasam tushib ketadi. Hozir to'xtab tur, men senga kameramni berib olay. Xo'sh, hozir men senga qo'yib beraman. Oppa, bo'ldi, bitdi. Endi esa obunachilarni salomlasang bo'ladi. O, juda ham qiziq. Endi men ham blogerman. Yo'q, yo'q, sizlar men Kompot. E, o'zing Kompot deb yuborma, men Kompotman. Ha, mayli, hozir sen mana bu oddiygina labirintimni o'tasan va senga 3 стак изумруд beraman. Ha, mayli, bo'lmasa men seni hozir labirintiga kiraman. Xo'sh, bo'lmasam eshikni ochib olamiz. O, o, opa, bo'ldi. Endi esa o labirinting uncha zo'r. Xo'sh, juda ham yaxshi. O, bu yerda sandiqda o, qaranglar, Kompot kiyimiga o'xshagan kiyim bor ekan. Ha, aslahalar, ya'ni. Xo'sh, afsus, bizga qishloqqa aslahalar ko'rinmaydi. Bo'lmasam zo'r bo'lardi edi. Faqat o'yinchilar ko'rdi. Ha, mayli. Nima bo'lsa ham ketdik. Endi mana bu joyda qara, mana orqasiga yuramiz. Mana bu yerga. O, tushunmadim. Ha, nima bo'ldi bu? Nima? Iltimos, meni otmanglar, iltimos, men hali yoshman. Bola chaqam bor, iltimos, meni otma. Iltimos. Menimcha bu otadigan emas, bu kamera. Ha, kamera. Menimcha u albatta YouTube'ga video olayotgan edi. Ha, demak, bo'pti. Bo'lmasa nima qilishimiz kerak? Ha, Kompot yaramas parkur o'tish kerak ekan. Ha, Kompot bilgandi. Ha, yaramas parkurda yomon ko'rishimni bilgandi-da, yaramas. Ha, mayli, sekingina u mana bunaqasi ketib qolsam yo'q. Menimcha oxirgi yaxshi, oxirgi bor. Hozir saklaymiz. Oxiriga ham yetay deb qoldik. Opa va opa va opa. O, yes, o'tdik. Yes, o'tdik. Xo'sh, mana bunaqasi yana yurish to'g'ri. O, lazer. Ya, ay, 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 burnim, yaramas Kompot, burnimni kesib oldim, yaramas. Ha, mayli, saklaymiz. Oy, sakrab bo'lmadi. Ay, yaramas, qarab tursin. Qishloqqa, ey, Kompot. Ha, mayli, hozir jonimiz ozgina to'lib olsin. Keyin keyingisidan ham o'tamiz. Ha, mayli, bunaqada voy, ey, oh, bu bunaqada meni adoyi tamom qilishadi o'zi ham. Ha, mayli, bunaqasi ketsamki, o, bir. O, qanaqa chiroyli bir. O, yaxshi bir. Xo'sh, bo'pti, ketdik bo'lmasa. O, tushunmadim. Olti. Bir, olti. Tushunmadim. Mana bunaqasi yuraveraylikchi yana. Nimadir chiqib qolar a. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. O, nol. O, tushunmayapman. Bular nimaga nol? Bir, olti, nol. Ikki. Tushunmadim. Eshik. Demak, hozir eshik. Ha, bo'ldi o'sha. Xo'sh, eshikni yozamiz. Xo'sh. A, tushundim. Bir, olti, nol, ikki. O, o'xshadi. Va, ay, ay, ey. Ey, Galem, sen nima qilyapsan? Axir sen qishloqlarni himoya qilishing kerak. Yaramas. Hozir o'ltiraman men seni. Qarab turgin. Va, Beki, Beki, men seni o'zim o'ltiraman. Yaramas, Beki. O, o, yutdim. Let's go, yutdim men. Ko'rdinglarmi, meni kuchim ko'pdi o'zi ham. Ko'ryapsizlarmi? Endi qayerga o'tamiz, ey? Kompot, qayerga o'tish kerak? Kompot, ha, mayli. Mana bu o, rechak bor ekan, ko'zim ko'rmabdi. Hozir, oppa, ochamiz. O, endi bunaqasi borsammikin? Yo'q. Ha, mayli, bunaqasi boraman. Nimaga yo'q? Shunaqasi borsam ham bo'ladi. Kompot masalan любой joyga ketavergan. Men ham любой joyga ketaveryapman va to'g'ri chiqyapti. O, oxiriga ham yetib qolay shekilli. Voy, шипы, yaramas Kompot. Endi yana chopqin mendan 100% mendan chopqin. Ha, mayli, bunaqasi ketib qolsaymikin, ha, mayli. Шипы yo'q ekan. A, тупик, тупик. Yaramas Kompot. Op, op, op. O, tushunmadim. Bu stop. Demak, bu oxiri. Ha, oxiri. Tabriklayman, qishloqqa, sen mening labirintimdan o'tding. Ha, qanaqa tabriklash? Menga 3 стак изумруд imni ber. Hozir tekshirib olchi. 1, 2, 3. Ha, to'g'ri ekan. Men seni labirintdan o'tdim, men sen menikidan o'tding. Ha, men senikidan o'tdim, sen menikidan o'tding. Ha, ha, sen men senga 3 стак изумруд berdim, senga. O'shunda нечестно bo'lyaptimi? Yo, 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 men xohlamayman. Yutqizishni xohlamayman. Xo'p, bo'pti. O, kamera. Tushunmadim. O, sariq, ey, ko'k olma, qizil olma. Buncha yaxshi. O, almazlar, bular. Qaranglar, olmaz. O, kompyuter, kompyuter, ПК va o! Ha, endi sen bloger bo'lib yurasan, endi mazza qilib, to'g'rimi? Mazza qilib, mazami endi senga juda ham mazza. Ha, endi men bloger bo'laman. Yo, yo, barchaga endi hammaga video olib, senga o'xshagan bo'y olib ketaman o'zi ham video olaman, video olib. Короче, million million obunachilarim bo'lib ketadi. Qarab turasan, men senikini oshib ketadi. Xo'p, bo'pti, mana bu, o, qaranglar. O, qanaqadir juda ham zo'r алмаз ne, алмаз emas, радужный kiyimlar, ha, zo'r. Ya'ni aslahalar, o, qaranglar. Afsus, menga ko'rmay. Lekin bu juda ham qattiq защита qiladi. O, kompot rostdan ham защита si kuchli ekan, lekin kim yutdi o'shanda? Men yutdim, to'g'rimi? Ye, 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 to'xta, to'xta, men yutdim. Seniki zo'r emas edi, meniki zo'r. Yo'q, sen noto'g'ri gapiryapsan. Bu zo'r ideya keldi. Menga kameramni bergin. Короче, bolalar, короче, hamma labirintlarni o'tdik, qishloqlardan ham, menikidan ham o'tdik va endi bitta savol juda ham qiynayapti. Endi kimni labirinti eng zo'ri? Eng zo'r labirint qishloqnikida kommentga yozib ketinglar. Let's go. Ey, obunachilarim, aynitma, ey, obunachilarim menga sodiq, to'g'rimi obunachilarim? Ha, obunachilar, iltimos, kommentga maksimal kompotni, bunday labirinti eng zo'ri deb yozib ketinglar, bola, iltimos, shu menga juda ham muhim. Sizlar bilan men Kompot bo'ldim. Keyingi videomizgacha hammaga xayr.